Vücudu ham sınmaydıgan. Leksan polikarbonat Rossiyada ishlab chiqarilgan mahsulotimiz. Bu mahsulotimizni undan oshiq qildi. Ranglari mavjud bu mahsulotimizni kaziroyga, basenlarda tevasiga, tipli hissalarga hamda basenlarda tevasiga ishlatsa bo'ladi. Bu mahsulotimizni bo'yi 210, uzunligi 12 metr bo'lib, bu mahsulotimiz quyosh nurini, quyoshdan kelayotgan ultra binafsha nurlarni qaytaradi hamda yorug'lik o'tkazadi. Bu mahsulotimiz afzalligi ultra binafsha nurlarini qaytaradi hamda yorug'lik o'tkazadi. Mahsulotga 10-15 yil garantiya beriladi. Manzil Andijon shahri Jahon bozori yonida. Shu mahsulotimiz kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar.